لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عمدة الأحكام كتاب دان درس مزدوم ترامز بس جماعة نمازين فزيلة واجب لقي حق داقي باب كتارق لحديث لان شهر لأتودك باب تردنج حديث باب أصدقي عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط. وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تقول: والله لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما رواية قلب أيتادا نبي صلى الله عليه وسلم شن دي ديگنلر بران تنجزنين أيالي namoz o'qish uchun masjidga chiqishga ruxsat so'rasa, bunga to'sqinlik qilmasin deganlar. Shunda Bilol ibn Abdulloh kim? Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuning o'g'illari. Bilol ibn Abdulloh: Allohga qasamki, ayollarni masjidga borishlariga yo'l qo'ymaymiz, dedi. Ibn Umar radhiyallohu anhu unga yuzlanib, uni juda yomon so'kdi. Ilgari bunday so'kkanini eshitmaganman, dedi Roviy. Yani o'g'lini shunday so'kdiki, ilgari bunday so'kkanini eshitmaganman. Men senga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarini aytsam-u, sen Allohga qasamki, ayollarni masjidga chiqarmaymiz deysanmi, dedi. Muslim keltirgan rivoyatda Allohning cho'rilarini Allohning masjidlaridan man qilmanglar deyilgan. Hadisdan olinadigan asosiy mavzu nima haqida ekan? Ayollarni masjidga chiqishi, jamoat namoziga chiqishlik masalasi. Sheyx Sa'di rahimahulloh bu hadis ostida uchta foyda zikr qilgan desak bo'ladi. Birinchi foyda aytadilarki, fihi karohatu aw tahrim man'i al-mar'ati idha ista'zanat waliyaha fi al-khuruj ila al-masjid idha lam yakun thamma mahzurun. Demak, ayol kishi o'zining valisidan masjidga chiqishga izn so'rasa, ayol kishini man qilish, ya'ni ularni ruxsat bermaslik makruh yoki haromligini olamiz, deyapti. Izn so'ragan paytda yo'q, bormaysan deyish, ularni man qilish, mana shu narsadan to'sish nima deyapti? Yo makruh yo haromligini olamiz mana shu hadisdan, deyapti. Endi bu ham qachon? Idza lam yakun thamma mahzurun degani, biror bir narsani xavfi bo'lmasa, ya'ni biror bir fitnani xavfi bo'lmasa. Ammo ayol kishini chiqishida biror bir fitna bo'lishidan xavf bo'lsa, yo ayol kishini o'ziga yo boshqalarga fitna bo'ladigan bir holat bo'lsa, unda man qilishga haqqi bor, ruxsat bermasligi haqqi bor. Lekin hech qanday xavf yo'q bo'lgan holatda, odamki izn so'radimi, hadis nima deyilyapti? Agar izn so'raydigan bo'lsa, unga to'sqinlik qilmasin deyilyapti. Ya'ni izn bersin, ruxsat bersin deyilyapti. Mana shu hadisni rivoyat qilgan robiy kim? Abdulloh ibn Umar. Umar radhiyallohu anhuning o'g'illari Abdulloh rivoyat qilyaptilar. Abdulloh ibn Umarning o'g'illari Bilol aytyaptilarki, hadisda eshitib, vallohi lanamna'uhunna, Allohga qasamki, biz ularni to'samiz, ruxsat bermaymiz, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deyapti? Sizlardan kimni ayoli ruxsat so'rasa, ruxsat beringlar, to'smanglar, desa, Bilol ibn Abdulloh otasidan bu hadisni eshitib, biz to'samiz, dedi. Shunda Abdulloh ibn Umar shunaqa so'kadi o'g'lini, roviy aytyapti, bunchalik hali haqorat qilganini, so'kkanini eshitmaganman, deydilar. Xo'p, shayx aytyaptiki, shayx Sa'di, faqala bilal ila axirihi, huwa bilal ibn Abdulloh ibn Umar. Abdulloh ibn Umarning o'g'illari Bilol bu. Va lamma kana zohiru kalamihi al-i'tirod. Zohiru kalamihi al-i'tiroda sabbahu abuhu sabban sayyan. Endi Bilol rahimahullohning gaplarini zohiridan nima tushuniladi?
Go'yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga qarshi chiqib e'tiroz bildirib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ruxsat beringlar, man qilmanglar, to'sqinlik qilmanglar desa, yo biz to'sqinlik qilamiz deb zohir qarshi chiqayotgandek bo'lyapti. Shuning uchun otalari qattiq nima qildilar? Koyib, haqorat qilib, so'kib berdilar. Walam yakun radiyallohu anhu adatuhu sabba. Aslida Abdulloh ibn Umar radiyallohu anhuning odati bo'lmagan haqorat qilish, so'kinish. Umar radiyallohu anhuning odati bo'lmagan, balki ana zahidan vari'an, balki Abdulloh ibn Umar radiyallohu anhu juda ham zohid, taqvodor kishilardan bo'lgan. Walakin hamalahu al-ghadabu lillahi va li rasulihi. Lekin Alloh va Rasuli uchun g'azab qilganliklari mana shu narsaga undadi. Haqorat qilishga undadi. Ya'ni Alloh uchun g'azablandi. Alloh uchun g'azablandi bu yerda. مع ذلك فبلال رضي الله عنه لم يقصد الاعتراض لكن شنو بيقول شيخ قرامستان عبد الله بن عمرنين اوغلار بلال رحمه الله نمان اراده خماغاندلار اعتراض بلدرشت اراده خماغاندلار اوزي اصلدا رسول الله صلى الله عليه وسلم دوردان زمان اوزغارب كيتتي حاضرغي ايوللار نما bu tarzda chiqadigan bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsa ham o'zi man qilgan bo'lardi, to'sqinlik qilgan bo'lardi ularni chiqishiga deb keladi Oysha onamizdan ham. Shuni maqsad qilganlar, hozir zamon o'zgarib, ayollar nimaga rioya qilmay, hijobga uncha rioya qilmay va hokazo, ya'ni chiqishda fitnaga sababchi bo'lmaydigan narsalardan yiroq bo'lmaganligi uchun hozirgi kunga kelib biz nima qilamiz, endi to'sqinlik qilamiz degan maqsadda aytganlar. Lekin to'g'ridan to'g'ri nima qilib berolmasdan maqsadini yetkazolmasdan go'yoki hadisga qarshi chiqqandek e'tiroz bildirgandek, yo biz to'sqinlik qilamiz deganligi uchun Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu so'kib berdilar. Demak, ma'a zalika fa Bilal radhiyallohu anhu lam yaqsid al-i'tirod. Hatto Bilalni o'zi ham sunnatga qarshi chiqishni iroda qilmaganlar, uni qasd qilmaganlar va innama hamalahu ala qawlihi ma ra'a min tawassu'in nisa'i fi zamanihi. Shunchaki o'zini zamonasida ayollarni o'zgarib ketganligi buni shu gapga undadi. Ayollar o'zgarib ketib, oldingidek nima bo'lmagan, ya'ni bemalolroq bo'lib tashqariga chiqish masalalari bemalolroq bo'lib qolganligi uchun mana shu sababdan biz endi to'sqinlik qilamiz degan maqsadda aytganlar. Va li hada qalat Aisha radhiyallohu anha, xuddi shunday Oysha onamiz ham shuning uchun nima degandilar? Law ra'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam minan nisa'i ma ra'ayna lamana'ahunna minal khuruj. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollardan biz ko'rgan narsani ko'rganda edi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari to'sqinlik qilgan bo'lardi ularni jamoatga chiqishdan, deyapti. Endi bu Oysha onamizning davrlarida, hali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi vafot etib, sahobalar tirik bo'lgan paytda holat shunchalik o'zgargandi, deyapti Oysha radhiyallohu anha. Endi bizning zamonimizda bo'lgandachi, endi tasavvur qilavering, hozirgi zamonda masalan ayollarni chiqishi yanada nima qilinadi? Ehtiyotliroq, Oysha onamiz aytgandek, hozirgi holatni ko'rgan bo'lganda albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari ham nima qilgan bo'lardi, to'sqinlik qilgan bo'lardilar, deyilyapti. Au kama qolat. Shuning uchun iloji boricha o'sha hadislarda ham to'g'ri to'sqinlik qilinmasin deyildi. Lekin hadisda o'zida nima deyilyapti? Va buyutuhunna khayrul lahunna deyildi ba'zi hadislarda. Ayollar uchun uylari o'zlari uchun nima? Yaxshiroq. Ya'ni ayollar uchun uylari yaxshiroq masjidga chiqqandan ko'ra. Shuning uchun biz aytdik, jamoatga chiqqandagi fazilatlar ham kimga taalluqli? Erkaklarga taalluqli dedik, ayollarga emas u. Ayollarni uyda o'qigan namozi afzal. Ba'zi saraflar aytgandek, Oysha onamiz aytgan bo'lsalar kerak, hozir eslayolmayapman kim aytganini. Khayrun lil mar'ati alla tara ar-rijal va la yaraha ar-rijal. Ayol kishi uchun yaxshilikdir erkaklarni ko'rmasligi, erkaklar ham ayolni ko'rmasligi. Mutlaqo ayolni o'zi erkaklarga ko'rinmasligi, erkaklar ham ayolni ko'rmasligi bu ayol uchun nima yaxshiroqdir deyilyapti. Gohida boshqalarga fitna bo'lmaydi deb kiyinishi mumkin ayol kishi va o'zi boshqalar to'liq hijobda bo'lganligi uchun fitnalanmagani bilan gohida ayolni o'zi zaifa bo'ladi, nimandir ko'rib fitnalanishi mumkin ayolni o'zi va hokazo. Xullas iloji boricha shariat nimaga targ'ib qilgan ayol kishini uyda bo'lishiga targ'ib qilgan. Ustozlarimizdan biri aytib bergan edi, Baqiyni ziyorat qilinganimizda shu Baqiy qabristonini endi masofa cheklangan bo'lgani uchun qabriston, Baqiy qabristoni qancha katta bo'lishiga qaramasdan 5 vaqt namozda tinmay nima qilinadi? Mayitlar dafn qilinadi. Madinaga borganlar buni yaxshi biladi. Deyarli 5 vaqt namozda janoza tinmaydi. Har bir
Janoza o'qilgan paytda bir qancha o'likka nima qilishi mumkin? Janoza o'qilishi mumkin. Tinmay qo'yilgani uchun bu iloj yo'q. Sahobalarni ko'milgan qabridan boshqa qabrlar qayta-qayta ochiladi. Qayta-qayta ko'miladi. Shu go'rkovlardan biri ochgan paytda bir ayolni ya'ni qanday bo'lsa shunday holatda, ya'ni tanasi chirib ketmagan holatda nima qilishadi? Topishadi. Keyin endi bu qaytib chunki aytganimizdek, qaytadan dafn qilinadi endi. Oldingi suyaklar qolgan bo'lsa, mayitni suyaklari qolgan bo'lsa bir chetga surib, keyingi mayitni qo'yib, shunda davom etiladi. Uni ochib qaraganda o'sha holatda topishgan. Ya'ni endi vafot etgandek necha yil oldin qo'yilgan mayit shu holatda topishadi deydi. Keyin surishtirib, kim bu deb surishtirgan paytda shu bir qariya bo'lgan kishi bu falonchi deb turib, xullas tanigan, taniydi. Keyin surishtirsa nima amali bor ediki Alloh taolo bunga karomat qilib tanasini tuproq yemadi deb surishtirgan paytda erga tekkandan beri nima erini eshigidan xatlab chiqmagan ekan. Ya'ni erga tekkandan beri nima qilmagan deydi. Mutlaqo tashqariga chiqmagan ayol ekan deyishadi. Mana bu dunyodagi berilgan bir nima fazilat bo'lgan nimalardan. Iloji boricha xullas nima qilmaslik kerak ayol kishi tashqariga chiqmaslikka harakat qilish kerak. Şeyh ettiler ki, أو كما قالت ولكن لما كان ظاهر كلامه الاعتراض سبه أبوه وإلا لو تأدب وقال إن النساء توسعن ولو شاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم حالهن لأمر بمنعهن أو كلاما نحو هذا لم يسبه بلال ابن عبد الله نين عيد كان جابنا ظاهر دان رسول الله صلى الله عليه وسلم نين جاب لرجع qarshi chiqish, e'tiroz bildirish tushunilgani uchungina otasi so'kdilar. Va illa law ta'addaba, lekin shu odob bilan sababini tushuntirgan bo'lganda edi, odob bilan gapirib, agar hozirgi ayollar bemalol bo'lib qolishdi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari ham hozirgi zamonimizdagi ayollarning holatini ko'rganda edi, o'zlari ham to'sqinlik qilgan bo'lardilar deb odob yuzasidan gapirganda edi, Abdulloh ibn Umar ham nima qilmasdilar, bu darajada so'kmagan bo'lardilar. Maqsadi yaxshi bo'lganlaru, lekin to'g'ri nima qilib beromagan, ifodalab beromaganligi uchun otasi xuddi hadisga qarshi chiqyapti deb qattiq qo'yib urchib berganlar. Ikkinchi foyda, qawluhu fil lafzil akhar la tamna'u ima Allohi masajid Alloh. Boshqa bir lafzda, Imom Muslimda kelgan lafzda nima deyildi? Allohning cho'rilarini Allohning masjidlaridan to'smaylar deyildi. Va fi lafzin akhara, boshqa bir lafzda esa va buyutuhunna khayrul lahunna, ayollar uchun uylari yaxshiroq deyildi. Ayollar uchun uylari yaxshiroq deyildi. E'tibor bering. Allohning cho'rilarini Allohning masjididan to'smaylar dedi. Demak, bu ayol agarki siz vali bo'lsangiz ham kimdir o'sha ayolni eri bo'lganligi uchun yoki ota o'zini qizi bo'lganligi uchun, aka o'zini singlisi va hokazo valis. To'g'ri, hozir vali bo'lganligi uchun chiqma deyishga haqqi bor, eri bo'lganligi uchun ayoliga chiqma deyishga haqqi bor va hokazo. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham sizga qulmas u. Ayol sizdi, lekin nima emas, sizga qul emas. Lekin haqiqiy kimni quli, kimni cho'risi hisoblanadi? Allohning cho'risi. Shuning uchun go'yoki ishora qilyapti-ku, u sizga qul emas bu, Allohning cho'risi bu. Allohning cho'risini qayerga izn so'rayapti? Allohning uyigami? Demak, masajidalloh deb ataylab yana izofa qilib aytdiki, Allohning uyiga endi izn so'rasa, to'smaylar deyildi. Birinchidan Allohning cho'risi bu. Allohning cho'risi endi Allohga qullik qilaman deb Allohning uyiga borishga nima qilsa ruxsat so'rasa to'sqinlik qilmanglar deyilyapti. Ayni o'sha Alloh lafzi jalolaga izofa qilinishining sababi shu deydi. Chunki cho'r bo'lgandan keyin Allohga va Allohga qullikchilik qilish maqsadida so'rayotgan bo'lgandan keyin to'sqinlik qilmanglar deyildi. Lekin shunday bo'lsa ham hadisda aytilgandek boshqa lafzda va buyutuhunna khayrul lahunna, uylari ular uchun yaxshiroq deyildi. Ay ida kana al-khuruj ila al-masjid li mujarrad as-sala, qarang. Agar faqat namoz uchun bo'lsa uyda o'tirgani yaxshi deyapti, qarang. Demak, namozga so'rasa man qilmanglar dedi, lekin baribir uylari yaxshiroq. Agarki namoz uchun so'rayotgan bo'lsa ham, boshdan bosh aslo eridan izn so'ramasdan uyda o'qigani o'zi nima deymiz? Afzal deyiladi. Uyda o'qigani afzal. Endi e'tibor bering. Namoz uchun chiqishga bo'lsa ham uyda o'tirgani afzal ekan. Endi bozorga borib aylanib kelish yoki bo'lmasa tashqariga chiqib aylanib kelish va hokazo masallari bu endi minbabi avla deymiz, uyda o'tirgani ayol uchun yaxshiroq deymiz. Namoz uchun bo'lsa ham uyda o'tirgani afzal bo'lgandan keyin boshqa maqsadda, har qanday boshqa maqsadda chiqishdan ko'ra
uyda o'tirgani yanada afzalroq hisoblanadi. Fa'amma idza iqtarana bi zalika maslahatun ka sama'i maw'izatin wa nahwi zalik fa khurujuha idza lam yakun thamma mahzurun khayr. Ammo namozdan boshqa biror bir maslaha uchun, manfaat uchun chiqayotgan bo'lsa ayol, masalan, mavize eshitaman deb chiqdi, ilm olaman deb, ya'ni ham masjidga borib namoz o'qib, ham masjidda masalan ilm beriladigan bo'lsa, shu ilm olaman deb chiqiladigan bo'lsa, fa khurujuha idza lam yakun thamma mahzurun khayrun. Unda ham agar biror bir fitna xavfi bo'lmasa chiqqani afzal unda. Faqat namoz uchun bo'lmasa, balki ham ilm olish maqsad qilinsa, unda mahzur bo'lmaslik sharti bilan, fitna bo'lmaslik va hokazo shartlari bilan nima u chiqishi endi yaxshiroq bo'ladi. Kama amaron sallallohu alayhi vasallam an-nisa an yakhrujna li salati al-eid. Xuddi nabiy sallallohu alayhi vasallam ayollarni hayit namoziga chiqishga targ'ib qilganlardek, buyurganlardek. Hatta amara bi khurujil hujjadi wal awatiq wa dawati al-khudur. Hatta hayit namozida o'sha uzrli ayollar ham, pardada o'tirgan ayollar ham, bo'yi yetgan qizlarni ham nima qildilar? Jamoatga chiqishga, ya'ni hayit namoziga chiqishga undaganlar, buyurganlar. Hatto kiyimi bo'lmasa-chi, ya Rasululloh deganda, dugonasidan olib bo'lsa ham nima qilsin dedilar? Chiqsin dedilar. Dugonasidan olib turib bo'lsa ham chiqsin, yashadnil khayra va da'vatal muslimin, yaxshilikka guvoh bo'lsin, musulmonlarning duosiga sherik bo'lsin degan ma'noda ular nima qilganlar. Demak, biron bir namozdan boshqa bir manfaat bo'lsa, ilmga o'xshash va hokazo, demak unda fitna bo'lmaslik sharti bilan chiqishligi yaxshilik, yaxshilik deyapti. Gohida mana shu yerda ba'zi kishilar so'raydi, ayolimni ilm olishdan man qilsam bo'ladimi yoki borib xulqida o'zgarishini ko'rsa yoki biron bir norozilik va hokazo shunga o'xshagan bir holatlarda ilm olishdan to'ssam bo'ladimi, ayollarni orasiga qo'shilmaysan deb man qilishga haqqi bormi yo'qmi to'sqinlik qilishga deyilsa qaraladi. Agar farzi kifoyami olmoqchi bo'lgan ilmi yoki farzi aynmi, o'sha tahorati namozini bilmaydi, tahorat namozini o'rganish uchun shu farzi ayn bo'lgan narsani o'rganish uchun boryaptimi, yo o'zi masalan Qur'on o'qishni biladi, shunchaki bilmagan suralarni yana yodlash uchun boryaptimi? Bu ikkita masalani orasini ajratib olish kerak. Agar farzi ayn bo'lgan masalani o'rganish uchun izn so'rayotgan bo'lsa va siz to'sqinlik qilgan bilan o'zingiz bermasangiz shu ilmni yoki boshqa bir sharoit yaratib bermasangiz to'sqinlik qilishga haqqingiz yo'q deymiz. Lekin o'sha olayotgan ilmni uyda ham olishni imkoni bo'lsa, siz sharoit qilib bersangiz yo o'zingiz bersangiz va hokazo, unda chiqmaysan deyishga haqqi bor. Masalan, borma deyishga erkak kishining haqqi bor, gunohkor bo'lib qolmaydi deymiz. Demak, olmoqchi bo'lgan ilmiga ham qaraladi, farzi aynmi, farzi kifoyami va uyda shuni to'sqinlik qilgandan keyin uyda olishga sharoit yaratib beryapmi yo'qmi, shunga qarab hukm o'zgaradi deymiz. Xo'p, uchinchi masala, shayx aytayotlarki, valakin taxruju kama amara sallallohu alayhi vasallam bi qawlihi va liyakhrujna tafilat ay bi hay'atin rassa va adami izharin lizzina deyapti. Lekin mabodo chiqsa ham qanday chiqsin deyildi, va liyakhrujna tafilat degani bi hay'atin rassa, ya'ni eski tuski kiyimlarda, uy kiyimida, ya'ni yasan tusan qilib chiqmaydi, balki eski odamlarni o'ziga jalb qilmaydigan shu odatdagi kiyimida chiqadi deyapti. Va adami izharin lizzina, ziynatlarni oshkora qilmagan holatda, ko'rsatmagan holatda chiqadi. Mana shu shart bilan chiqsa bo'ladi deyilyapti. Allohul musta'an, bizda aksincha bo'lib qolgan. Uyda o'sha oshxonada kiyadigan kiyim bilan yuradi, eri kelsa ham o'sha hidlari bilan kutib oladi va hokazo. Ko'chaga chiqqanda yasan-tusan qilib chiqadi masalan, atirlarni, upalarni sepib. Hatto ko'chaga chiqqanda nima, begona erkakni o'ziga qaratish uchun nima qilmaydiyu ayol kishi. Aksincha, tashqariga chiqqanda birovni qaytaga nimasini nazarini jalb qilmaydigan holatda kiyinish kerak, fitnaga sabab bo'lmaydigan bo'lib. Uyda nazarini jalb qiladigan va hokazo ziynatlanib kiyinish kerak, eriga yaxshi ko'rinish uchun va hokazo. Ko'p nimada, qishloqlarda, boshqalarda urf o'zgarib qolgan, aksincha bo'lib qolgan. Uyda eski tuski kiyim kiyib yurib, tashqariga chiqqanda yasan-tusan qilib chiqishlik va ham shariatga to'g'ri kelmaydi. O'sha odamlarga fitna bo'lmaydigan holatda nima qilinish kerak, chiqish kerak, chiqilsa ham. فأما إذا خرجنا بزينة وطيب وهيئة حسنة فيحرم عليه الخروج. قرين أما سيب زينات بلان خشبوي نرسلار سيب والب وهيئة حسنة شرائي اللي بوب تخذ ديان بسا يسان تسان قلب فيحرم عليه الخروج إن تشخش لغي حرام بلا تأيون تشخش حرام نون نمجة تشخش لان قتي نظر يخش نيات تشخي يبتما نماز جن تشخي يبتما
ilm uchun chiqyaptimi, fitna bo'ladigan tarzda chiqsa harom bo'ladi. Qarang, hozir bitta ayolni o'zi gunohkormi? Aytibdiki, yajibu ala valiha va ulatil amri va kullu man lahu qudratun man'uha deyapti. Ham vali amr. Shu ayolni valisi kim? Eri bor ayol bo'lsa eri vali. Eri yo'q bo'lsa otasi vali. Otasi yo'q bo'lsa aka-ukalari bor bo'lsa aka-akalari vali masalan o'sha ayolga. Valisi nima qilish kerak? Va ulatil amr degan o'sha ayollarni valilari ustidan qarayotgan valilari va man lahu qudra. Kimni qudrati bo'lsa o'sha ayolni man qilishga, to'sqinlik qilishga kuchi yetadigan valilari man'uha albatta uni nima qilish kerak? Mana bu holatda chiqishdan to'sqinlik qilish kerak. Shu holatda tashqariga chiqishdan to'sqinlik qilish kerak. Va in aminat an tuftana bi nafsiha fa innaha taftinu an-nas deyapti. Qarang. Va in aminat an tuftana bi nafsiha. U ayol kishi o'zi fitnalanishidan omonda bo'lsa ham men fitnalanmayman deb o'ziga o'zi xotirjam ishonib olgan bo'lsa ham lekin nimadan nimaga kafolat bera olmaydi? Boshqa odamlar fitnaga tushib qolmasligiga kafolat bera olmaydi. Inna hataftin nas boshqa odamlarni fitnaga tushib qolishiga sababchi bo'lishi mumkin. Shuning uchun aytibdiki, faman ro'aha va ftutina biha. Kim endi o'sha ayolni ko'rib, zinatlangan holatda chiqib yoki atrupa sepib yasanib chiqqan ayolni ko'rib fitnalansa, aw atba'aha basaruhu yoki ko'zi tushadigan bo'lsa, ko'zi tushgan bo'lganda ham masalan, shunchaki ko'z tushib qolish bilan nima bo'lmaydi? Gunohkor bo'lmaydi-yu, lekin bir qaragandan keyin yana bir qarasa masalan, shu uni zinatlanib kiyinib olishligi o'zi shunga sabab bo'lgan bo'lsa, erkak kishining bunga qarashiga sabab bo'lgan bo'lsa, fa huwa athimun wa hiya aydan athima deyapti. Demak, o'shani to'sqinlik qilish kerak bo'lgan valisi ham gunohkor bo'ladi. Mana shu holatda chiqqan ayolning o'zi ham gunohkor bo'ladi, li annaha musabbiba deyapti. Chunki ayol sababchi bo'ldi, yoki mutasabbiba desak, ayol kishi sababchi bo'ldi bu yerda. ومن يجب عليه منعها آثم أيضا والله المستعان قريب ها بو يرد فهو آثم دبترب وشا زينات لانب چقن ايول يقرقن آدم نامحرم جا وشا زينات لانب ايول يقرقن آدم گناهكار ايولن اوز گناهكار سبب چه بگن وشن و ايولن من قلش كري بگن ايولن من شو خالت چخش لگدن توسش كري بگن وليس و ايرم و اتسم و اكا و كسم ولارن همسن ما خصاب لانده گناهكار خصاب لانده والله المستعان ديبت Demek her bir kişi ayolu bu ayoliga kızları ve hakeza opa singillariga her bir kişi vali nima qilish kerak mas'ul bo'ladi. To erga berilguncha bu yoqda ota mas'ul. Ota bo'lmasa aka uka mas'ul o'zining singillariga qarashga va hokazo. Mana shular agar zinatlangan holatda chiqishga ruxsat berib qo'ygan bo'lsa, u gunohkor bo'ladi. Shayx rahimahulloh bu hadisga taalluqli masalalarni tugatadi. Bu yog'i كين حديث كتعلقلي ثم ذكر في حديث ابن عمر كين حديث كتعلقلي ولكن بو حديثنا قلنا ديگه yana foydalardan bir az 3 ta foyda zikr qildik 3 ta foydani birinchisi nima edi ayol kishi izn so'rasa to'sqinlik qilmaslik kerakligi ikinci foyda ayol kishini namoz uchun bo'lsa ham masjidda masjidga chiqmasligi uyda bo'lishligi nima edi afzal dedi lekin biron bir manfaat bo'lsa ilm olish shunga o'xshagan bir manfaat ham bor bo'lsa unda chiqsa bo'ladi deyildi. Uchinchisi, mabodo chiqadigan bo'lsa ham sharti, chiqishlik sharti nima? Eski tuski kiyimda, ya'ni boshqacha iborat aytganda zinatlanmagan holatda, eski bo'lish shart emas, lekin zinatlanmagan holatda odamlarning nazarini o'ziga jalb qilmaydigan holatda chiqishi shart deyildi. Xo'p, to'rtinchi olinadigan foyda er kishi ayol kishini o'zini, ayolini biror bir joyga chiqishdan man qilishga haqqi borligi. Ya'ni hech qayerga chiqmaysan, illo mendan izn so'rabgina chiqasan deyishga haqqi bor. Hadis aslo shunga dalolat qilyapti. Demak, ayol kishi aslida erini iznisiz uydan tashqariga chiqib bo'lmaydi. Albatta erini izni shart. Erini izni shart. Hatto masjidga bo'lsa ham nima deyildi? Sizlardan izn so'rasa, to'sqinlik qilmanglar dedi. Demak, to'sqinlik qilish haqqi bor ekan erkakni aslida. Haqqi bo'lganligi uchun ham shariat to'sqinlik qilmanglar deb aytdi. Bundan nima tushuniladi? Masjiddan boshqa joyga borganda minbabi aula Batariqa aula nima qilish kerak bo'ladi? Ayol kishi izn so'rab keyin chiqish kerak bo'ladi. Oddiy bozorga chiqib kirish bo'lsin, boshqa bir maqsad bo'lsin, eridan so'ramasdan tashqariga chiqib bo'lmasligi tushuniladi. Hadisdan olinadigan foydalardan yana biri, beshinchisi. Ota o'z farzandini agarki katta bo'lsa ham qo'yib berishi, tarbiyalash maqsadida qo'yib berish joizligi. Ya'ni bo'ldi, men uylantirib qo'ydim, bo'lak chiqarib qo'ydim. İşim yok deyilmeydi.
İnsan o'sha farzandini hatto uylantirib bo'lak qilib chiqarib qo'ygandan keyin ham nima qiladi? Odob berishda davom etish kerak. Biron bir masalan shariatga zid bo'lgan amal sodir bo'lsa va hokazo deb bu yerda hozir Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuma o'zi o'g'illari Bilolni nima qildilar? Qo'yib berishlari, haqorat qilishlari va hokazo. Buni hammasi demak nafaqat o'zingizda qaramog'ingizda bo'lgan paytda, hatto bo'lak chiqargan paytingizda ham mustaqil bo'lgandan keyin ham inson e'tibor berish kerakligi. Masalan Umar radhiyallohu anhu. Hozir bu Abdulloh ibn Umar midi? O'g'liga nisbatan shu ishni qilyapti. Xo'p, otasi ham Abdulloh ibn Umarga nisbatan nima qiluvdi? Ayoliga taloq berganda borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'g'lini masalasini yechish uchun Rasulullohga borib so'ragan Umar edi. Taloqini ayoliga taloq bergan Abdulloh ibn Umar. Lekin uni masalasini so'rab borgan kim edi? Umar radhiyallohu anhu borib o'g'lini shu ishni qilganligini borib keladi. U hadis hali Umdatul Ahkomda keladi inshaalloh, nikoh bobida, taloq bobida keladi. Hayz holatda taloq berib qo'yuvdi deganda murhu faliroji'ha, o'g'linga buyur uni qaytib olsin hayz holatda taloq bergan bo'lsa deb keladi. Demak o'g'lini masalasi uchun ota nima qilyapti, qayg'uryapti, ota borib fatvo so'rayapti va hokazo. Demak bu narsa inson bo'ldi mustaqil qilib nima qilib qo'yganimdan keyin mas'uliyat to'xtadi degan narsa emas bu. Bu yog'iga ham inson nima qilishda davom etish kerak. O'g'lidan biron bir nojo'ya narsa ko'rsa, shariatga xilof narsa ko'rsa uni bayon qilishda davom etish kerak. Oxirgi foyda sunnatga qarshi chiqqan, hadislarga qarshi chiqqan kishini nima qilish, qo'yib berish, o'zini o'sha qilgan qilmishiga yarasha javob qaytarish joizligini olamiz. Hozir Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuma o'ziga eng yaqin farzandi bo'lsa ham hadisga qarshi chiqqanday tuyulganligi uchun nima qilib yerdi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlarini, hadislarini birinchi o'ringa qo'yib, muqaddam qo'yib o'g'lini so'kib ketdi. Ya'ni roviy aytibdi, bunchalik so'kkanini hali nima qilmaganman, eshitmaganman deyapti. Demak, kim bo'lishidan qat'iy nazar hadis keldimi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih hadis kelgan bo'lsa, inson taslim bo'lish kerak. Oyat hadisdan gapirildimi, bo'ldi, inson bo'yin egish kerak. Unga qarshilik bildirib, aqlga to'g'ri kelmayapti yoki ishonch qanaqa bu bo'lishi mumkinmi degan narsa nima qilmaslik kerak. Doim inson shu narsaga shoshmaslik kerak. Birinchi bo'lib surishtiradigan narsa surishtiring, mayli nimani surishtiring, sizga og'ir tuyulyapti yoki qabul qila olmayapsiz shu hadisni, ko'tara olmayapsiz. Birinchi biladigan narsangiz hadis sahihmi yo'qmi shuni bilib oling. Tekshirishga haqqingiz bor. Tekshiring. Lekin hadis sahih bo'lib chiqqandan keyin bo'ldi, taslim bo'lish kerak inson. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم. ناموا من بر إركك وناموا من بر أيالك لما برار بر اختيار قميد الله ورسول بر حكم نخي أنبسا أن يكون الخيارة من أمره. اختيار قميد عنده وز مسلمان من ديجانيز تسلم بولدم ديجانيز أيالك شو مسلمة من ديابت تسلم بولدم ديجانا هر كان دي حديث كسا إنسان تسلم بولش كري ونو قرشت شقب رسول الله مدي دبتر جانبسا سمدي ديشيز mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ashhadu anna Muhammadar Rasululloh deb nima qilib qo'ydik? Ashhadu anna Muhammadar Rasululloh deb guvohlik berdikmi? Mana bu guvohlik nimani taqozo qiladi? Qachon haqiqatda siz Rasulullohni Allohning Muhammad sollallohu alayhi vasallam Allohni rasuli deb guvohlik bergan bo'lasiz, mana bu guvohlikka amal qilgan bo'lasiz, uchta narsa deyishadi ulamolar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish, ta'atuhu fima amar, buyurgan narsasiga itoat qilish va ijtinobu ma naha anhu va zajar, qaytgan narsadan qaytish, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimadan qaytargan bo'lsa qaytish va oxirgisi nima, tasdiquhu fima akhbar, bergan xabarlarda tasdiqlash. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir narsa xabar berdimi tasdiqlang bo'ldi. U aqlingizga to'g'ri kelyaptimi kelmayaptimi sahihligini bilishga haqqingiz bor. Shuning uchun siddiq deb nom olgan Abu Bakr radhiyallohu anhu aql bovar qilmagan narsani eshitib mushriklar xursand bo'lib ketishdi. Endi Muhammadni sherigi Muhammaddan voz kechadi deb o'yladi. Ya'ni Abu Bakrga hozir borib shuni aytsak, bir oy borib, bir oy qaytadigan ikki oylik masofaga bir kechada borib keldim deyapti, deb Isro nima voqeasida. Xo'p, Baytul Maqdisga borib kelgan da'vo qilyapti, bu aqlga to'g'ri kelmayapti-yu deb xursand bo'lib ketib, Abu Bakrning oldiga yugurib borishadi. Sheriging shunda da'vo qilyapti, bir oy yoqa boradigan masofa, bir oy qaytib keladigan ikki oylik masofaga bir kechada borib keldim deyapti deganda Abu Bakr birinchi nima qilib oldilar, ta'kidlab oldi. Aqol, aqol zalik, ya'ni shuni aytdimi, haqiqatdan aytdimi shunday deb, borib kelganligini aytdimi deb ta'kidlab oldi. Demak siz ham ta'kidlashga haqqingiz bor, sahihmi sahih emasligini. Ha degandan keyin nima dedi? Men osmondan kelayotgan vahiyga ishonamanu bu gapga ishonmaymanmi dedi. Osmondan vahiy keladi degan gapiga ishondim dedi.
Lekin bir aylık mesafede, mesela bir kecede ya ki 2 aylık mesafede barıp geldi degen, ishonmayman men dedi. İshonaman degen. Şunun için o'sha kundan boshlab nima deb ataladigan bo'ldi? Siddiq deb ataladigan bo'ldi. Degen şu laqabni aldı. Demek insan nima qilish kerak? İmon keltirish kerak. Hadislarda ham keladi. Abu Bakr Nabi sallallohu alayhi vasallam oldingi ummatlardan bir kishini haqida gapirib, sigirni ustiga o'tirib olib turib nima qiladi? Yer haydayotgan paytda sigir o'girilib qaraydi. Biz bu uchun yaratilmaganmiz dedi. Yani üstüge minib olib yer haydash uchun yaratilmaganmiz. Deganda sahobalar qissani eshitgan sahobalar abaqaratun tatakallam deyishdi. Gapiradigan sigir ham bo'ladimi deyishdi. Shunda Abu Bakr radhiyallohu anhu Nabi sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Bunga men va Abu Bakr va Umar iymon keltiramiz dedi. Hozir to'g'ridan to'g'ri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi o'zi haqida xabar berdi. O'zi haqida xabar beryaptilar, muammo yo'q. Lekin hatto Abu Bakr va Umarni ham iymoniga nima guvohlik berib, ular ham ikkilanmasdan nima qiladi dedi, iymon keltiradi dedi. Demak, mana shunga o'xshagan. Haqiqatda bu masalan sigirni gapirishi yoki boshqa qilishi g'ayr-odatiy narsa. Lekin modomki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar berdilarmi? Bo'ldi, nima qilamiz? Taslim bo'lishimiz kerak. Inson doim taslim bo'lishi kerak. Bir narsa aqlingizga to'g'ri kelmayaptimi? Birinchi bilib oladigan narsangiz nima? Sahihmi yo'qmi bilib oling. Tekshirib oling. Haqiqatda ko'p mavzu to'qima hadislar bor. Aqlga to'g'ri kelmaydigan hadislar to'qilgan. Bunga ishonib ketavermaymiz. Birinchi bo'lib hadisning sahihligini surishtiramiz. Sahih bo'lgandan keyin endi inson nima qilmaslik kerak? E'tiroz bildirmaslik kerak. E'tiroz bildirmaslik kerak. Hatto o'g'lingiz bo'lsa ham. Modomiki o'g'liga bo'lsa ham nima qilmadi, rahm qilmasdan qaytaga o'g'liga juda ham qattiq qo'yib berib haqorat qildilar Umar odam. Endi hozir ozgina bir sinov kelib qolsa ko'pchiligimizga shunday o'g'limiz yoki qizimizni oldida turib bera olmayapmiz. Endi hamma o'rtoqlarim shu johilona to'y qilib beryapti, muzikant olib kelyapti yoki boshqa desa, endi qizim ekan, bir marta hayotda bo'lar ekan deb turib shunga ruxsat berib yuborishlik. Bu bo'lmaydi bu. Alloh va Rasulining buyrug'i bu yoqda turibdi. Buni harom deb turibdi. Ichkilik, erkak ayol aralash bo'lsa va hokazo. Endi bitta shu qizimni bir marta umrida bir marta bo'lar ekan ruxsat bera qolay desangiz, Alloh va Rasulining shunday amrini surib, o'zingizni, o'g'lingizni yoki qizingizni va hokazo shuni nima qilayotgan bo'lasiz, muqaddam qilayotgan bo'lasiz. Mana bu yerda haqiqiy iymon shu paytda sinaladi. Haqiqiy iymon shu paytda sinaladi. Alloh taolo hammamizni shunday sinovlardan iymon bilan Alloh taolo va rasuli ko'rsatgandek o'tishimiz nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan darsimizga yakunlaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Abu Hanifaning shunday deyotganligini eshitdim dedi Abu Hamza. Agar Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa, uni olamiz deyapti. Undan tashqariga chiqmaymiz deyapti. Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? Deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti. Shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'uni agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham. Madom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.